Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, e'tiboringizga O'zbek show biznesida bir-biri bilan umuman gaplashmaydigan mashhurlar haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Xonanda Lola va Shahzoda. Lolaning otasi rahmatli Ravshan Yo'ldashev Shahzodaga uylangan. Shundan so'ng Lola yaqin dugonasi Shahzoda bilan butunlay aloqalarini uzgan. Hozirgi kunda ham Shahzoda bilan hech qanday aloqasi yo'q. Durdona Qurbonova va Firuza Normatova. Bu haqda Durdona Qurbonova shunday deydi bergan intervyularida. O'sha paytda unda ham ko'p gap-so'zlar bo'lgan. Aniq nima bo'lganini bilmayman. Sizni kimdir itarsa, unga yopishavermaysiz-ku. Salomga alik olinadi. Muomalasiga yarasha muomala olgan. Lekin hozirgi kunda unga nisbatan dushmanchiligim yo'q, ortiqcha gapim ham yo'q. To'g'ri ma'noda qarayman, deydi Durdona Qurbonova Firuza Normatova haqida. Bu mening onam ko'rsatuvi teleboshlovchi Shoira va xonanda Malika Ravshanova o'rtasiga anchagina sovuqlik solgan. Ularning orasida aniq qanday gap-so'z bo'lgani ma'lum emas, lekin hozirgacha ikki ijodkor bir-biri bilan umuman gaplashmaydi. Taniqli aktrisa Saida Rametova jiyani Zuhra Soliyeva bilan munosabatlari yaxshi emasligini aytib o'tgan. Ular ancha yillar mobaynida bir-biri bilan umuman gaplashmagan. Hozirgi kunda munosabatlari qanday? Bu bizga qorong'u. Rayhon sobiq turmush o'rtog'i Yigitali Mamajonov bilan ajrashganidan so'ng u bilan aloqalarini butunlay uzib yuborgan. Ruxshonaning bola tilidan ketishi va uning o'rniga Aziza Yoqubovaning kelishi ikkalarini o'rtasiga nizo solgan. Hozirgi kunda Ruxshona va Aziza Yoqubova bir-biri bilan umuman gaplashmaydi. Rayhon va Munisa o'rtasida ham qandaydir muammo yuzaga kelgan. Lekin buni Munisa men haligacha tushunmayman degan intervyularning birida. Munisa va Rayhon hozirgi kunda bir-biri bilan gaplashmaydi. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.